va alaykum assalom va rahmatullohi va barokatuh tushlarida bir xonadonda notanish uyda ekanliklarini ko'ribdilar siz dars beryapsiz ekan ovoziz eshitilib turibdi faqat vallohi deb qayta qayta aytganingizni eshityapman o'sha xonada oppoq dasturxon bor ekan ustida nimalardir bor va dasturxon ustida un to'kilgan man unni yig'ib bir idishga solayotgan ekanman deydilar tushda i̇şte, bitta xonada dars berilayotgani bu internet tarmog'idagi xonalar ya'ni kanallar mana xonalardek narsa bu e, shuning uchun ham mana ovozni işte eshityapsiz lekin o'zimni ko'rmayapsiz shunaqa haqiqatda ham shunaqa o'zi hayotda ham keyin meni gaplarimni esingizda is qolmagan faqat vallohiy deganim esingizda qolgan inson qachon vallohiy deydi agar o'zini birinchidan haqligini bilsa ikkinchidan haqligini odamlarga tushuntirishni istasa shuning uchun ham bir odamni tushida vallohi deb qasam ichayotganini ko'rishingiz o'zi haq deyotgani o'zini va boshqalarga haqligini isbotlayman deyotgani o'ngimizda chunki shunaqa paytda volllohi deymizku ya'ni hech qachon bir inson yolg'on gapirib turib vallohi demaydi agar o'zgina iymoni bo'lsa qo'rqadi ya'ni shuning uchun bu o'sha haqni aytish va haqni isbotlash shu narsalarga dalolat qiladi keyin o'sha xonada oppoq dasturxon yozilinganligi bu ilm mana shu ijtimoiy tarmoqlardagi xonalardagi ilm undagi har xil narsalar bor deyapsiz u har xil fanlardagi ilm internetga kirgan odam darslarni kuzatgan odam biladi har xil fanlarda darslar bor ya'ni keyin unda to'kilgan unlarni yig'ib idishga solyapman ekan deganingiz un bir narsani maydalab taqdim qilish chunki un bilamiz bug'doyni maydalangani endi o'sha yerda hozir tushda ko'rgan unlarni to'playotganligiz unlar shu maydalab tushuntirib berilgan narsalar darslar ya'ni o'sha dasturxon deganda aytdik bu kanallar undagi o'sha kanallardagi maydalab tushuntirib berilgan ilmlar ehtimol o'shani yig'ishingiz o'shani to'plashingiz o'shandan foydalanishingiz xususan qisqa qisqa darslarda maydalangan darslarda mana shu narsalarga ishora bo'ladi allohu alam